Akalar, sizlarga mana shu pultda mashinani yug'izaman. Mashinani ichida hech kim yo'q mana. Rulda hech kim yo'q. Qaranglar. Ketdik. Bismillah. Kelyapti mana. Ko'ryapsizlarmi? Rulda hech kim yo'q. Mana mashinamiz yuryapti. Mana texnologiya. Ke jonivor. Mana qo'yaveramiz. Bu funksiya Cobaltda ham bor deganda ishonmagandim. Akalar, sizlar bilan birgalikda sinab ko'ramiz. Pultimiz mana, mashina ichida hech kim yo'q. Va qulflar turgan ekan. Mana, mashina ichida hech kim yo'q, mashina o'chiq. Qaranglar, qulflagichni bosamiz. Qulflandi. Mana. 1 2 3 4 marta bosamiz, ketdik. Mana ikkalasini bir vaqtda bosish kerak. Ketdik. 1 2 3. Ketdik, jonivor. Ketdik. O, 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 mana mana. Bosib turish kerak. Cobalt, Cobaltchilar, bitta like bosamiz, ey, mana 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 kelyapti. Qo'yib yuboramiz, давай, qo'yib yubordik. Mana to'xtaydi, akalar. Ko'ryapsizlarmi? Bu funksiyani aniq bilaman, Cobaltchilar bilmagandi, bu videodan keyin albatta bilib oldi.